Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi prespni sotdik. Bugungi sanagasi 2026-yil 27 mart kuni bu prespni topshiryapmiz. Bu press razmeri keladigan bo'lsak, bir kupa 1.30 2.30 bo'ldi. Bortning balandligi 40 santimetr. Reshetkasi 70 bo'ldi. Qo'ldan 1.10, taylari konteynerli qilib berdik. Bu pressimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ajoyib. Ha? Oluvchilarga tavsiya berasiz? Tavsiya qilamiz. O'zingiz kelib ko'rib oldingiz, ha? Farqi elektromontajlari bilan qilib berdikmi? Necha oldi? 9 million aksiya hisobida berdik, ha? Sizni tabriklayman. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Bir qator pressimizni обзор etib o'tamiz. Yana 15lik Lasetti balonlar bilan traktor press prisollaridan Amazator farkoplari, yana Matiz farkoplari bilan установка qilib berdik. Yana kuzov nomeri, yana bitkasi. Kimga shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz bor. Murojaat qilaverasizlar. 30 dan oshiq presslarimiz bor. Заказ asosida ham ishlab beramiz. Tayyor presslarimiz ham bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.